Bilasanmi, Alish? Sen odam podam emas ekansan. Alkashlar, nima keldilaring? Ну, Alish yarimtaga yetmayapti. Shu DVDni ol. Yangi. Bitta emas, ikkitaga ekan. E, katta katta odamlar, uyalmaysanlarmi? Uydagi hamma narsani ochib sotdilaring. Bor damin ollaring. Ay, yopti va yo'q. Alkashlar, sizlarga nima dedim hozir? DVD kerak bo'lmasa, Termizni ol, хотя бы 30 ming ber. Alish, soating necha bo'ldi? Fedya, men qaydan bilaman? Ertalab 6 dan bu tashqarida chiqib yuribman. Mana shu soatni 30 mingga olsang, vaqt nechiligini bilib yurasan. Yaxshilicha uyingga borlaring birga. Sen tushundik, Alish. Hozir bir minutda. Bo'lmasa mashina olib qo'ya qol mashina. O'zim Rossiyadan olib kelganman. Zo'r driver. Nurik, o'zim bu narsamni o'zimga sotasanmi? Buni men olib kelganman Rossiyadan. Bilasanmi, Alish? Sen odam podam emas ekansan. Sosed, soat bor olasizmi?